Assalomu alaykum. Sherzod aka, yaxshimisiz? Soz yaxshimi? Charchamay yaxshimi? Kunlarimiz xayrli bo'lsin. Ayyomlar bilan. Aka, yangiliklarni davom etkazamiz endi, xudo xolasa. Ancha zakazlar tushuvdi, o'shalar bir qator hozir sizlarga mana shu kanalimiz a'zolariga reklama qilish niyat qildik. Bu 2,5 metrli poddonlarimiz chiqdi. Даже 260 mingga. Bular 250 mingdan bo'ldi. 1 tonnaga olyapti. Sostavimiz bo'yicha 1 tonna ko'taryapti. Bu yana bitta yangilik bo'ldi. Xuddi shunday narsalar chiqarib berdik. Endi yana bir yangilik qildik. Boshqacha bir yangicha zakaz berishdi Qarshidan. Jasur akamiz mana buni ishlab chiqaryapmiz hozir. Shu narsa oyoqlari, poddonlari bilan hammasi bo'lib 740 mingdan chiqyapti. 107 senga profil qo'ydik. Oyoqlari 107 senga bo'ldi. Ya'ni qalin narsasi. И bu tashaklari razmeri ham mana hisobida bo'ldi. Hech kimga qilmagan razmerimiz bo'ldi. 388, bu 83 metrlik bo'ldi go'shagimiz. Yana bitta yangilik bo'ldi. Shu narsalarni chiqardik. Endi keyin mana arzon mesalarimiz bor. Ulardan ham chiqarib qo'ydik. Zakaz shunga ko'paydi. 620 ming so'mlik. 1,5 стенка. Ichi, tashi garantiya beramiz. Klientimiz kelib ko'rib olishlari mumkin. Buni alohida, buni poddonlarimiz o'sha основной o'zimiz O'sha baquvvat poddonlarimizdan. Olyapti hozir. Buni ham sifatini ko'paytirdik, qalinroq qo'yyapmiz. Sababi ko'pchilik shu ham kam deganiga 100 kilolik chiqardik. Bemalol 900 kilo ko'taryapti. Sinov ko'rishimiz ham mumkin. Keyingi nimamizda, reklama qilganimizda 900 kilo yuk ko'tarib harakat qilamiz, uni ham qo'yib beramiz. Xudo xohlasa. Xudo xolasa, aka. Xudo xohlasa, sinab beramiz. Endi yangicha yana buni aslida o'zim bu yangiliklardan keyin o'zimiznikiga standartli ko'proq zakaz bo'lyapti. Buni 700 ming beryapmiz, toza garantiya 1 yil qo'yilyapti. Bu to'rt pog'ona. To'rt pog'onali eski standartimiz. Bu bizniki 50roq. Ko'p joyda chiqadi 86 razmer. Keyin misol bizniki 98 eniga, salkam 1 metr. Shu bilan farq qiladi. И poddonimiz profildan bo'lgani uchun shu bilan ajrab turadi. Ko'p joydan lenta qo'yyapti. Eski baquvvatroq bo'lsin deb shularni ishlab chiqaryapmiz. Poddonimiz o'sha qalin, 900 kilogacha ko'taradi. Sinovda Qalinligini mana ko'rib olsangiz bo'laveradi. Bemalol. Behijolat. Metallarimiz qalin. 700 kilodan 900 kilogacha standartga javob beradi. E'tiborlaringiz uchun rahmat. Xudo xohlasa, keyingi yana efirlarimizda ko'rishguncha. Aka, telefon nomerlarimizni aytib qo'yasiz. Ha, telefon raqamimiz 90 533 56 53. Manzilimiz Qo'qon, Yaypan, O'zbekiston tumanida, Qo'qon shahardan 20 kilometr masofa. Telefon orasida 90 533 56 53 raqamlarga telefon. Aka, rahmat. Ishlaringizga rivoj, salomat bo'ling. Rahmat. Charchamang.